Rahmatullo. Ukalar, yaxshimisizlar, yaxshi dam oldilaringmi? Числа mizga 18-avgust, hafta kuniga dushanba, ishlarimiz davom etyapti. Haqiqatdan arzon aytsa kerak. Obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Diska banoqdagi tanishlarni jo'natib qo'yinglar. Xo'p, 13 diska Damas va ukalarimizga Duraturbo Mozo firmada turib, to'rtta Farg'ona diskada, balonlari ham zo'r holatda. Bir yil xizmatlarni qilaveradi. To'rtta diska, to'rtta balonni atiga 90 dollarga berib yuboramiz. Ulgurib qolinglar. Xo'p, 150 dollardan aksiya qo'yuvdik. Ko'pchilik akalarimiz ulgurmay qolishuvdi. Ana balon bittasi boshqa ekan, alishtirib qo'yamiz. To'rtta diska, to'rtta balonni atiga 150 dollar qilib beramiz. Размер i 13, Damasi bor, Matizi bor aka ukalarimizga diska umuman yurmagan, yangi, qatamagan. Diskani o'zini ham 160, 170 sotyapmiz. To'rtta balonlari bilan, balonlari ham yaxshi holatda. Atiga 150 dollar berib yuboramiz. Haqiqatdan arzon aytgan bo'lsa akalar, obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Mana shunaqa narsalar o'tkazib olmaslik harakat qilinglar. Manzilimiz Marg'ilon shahar, Go'rgazdi ro'parasida. Ehtiyot, vohadan ko'rib qolishyapti, Andijon, Namangandan ko'rib qolishyapti. Доставка xizmatimizni ham yo'lga qo'yib qo'ydik. Ikkovsidan bittasini xohlaganlarni доставка ham qilib beraveramiz, ammo доставка xizmatlari o'zlaringdan. Ulgurib qolinglar. Bu videomizni ham o'tkazib yubormanglar. Размер i 15, legenda bo'lib yuraman degan ukalarimizga Nexia 1, Nexia 2, Sparkga tushadi. Balonlari ham zo'r holatda. Diskani o'zini ham 650 ming, 700 ming so'm sotyapmiz. Obunachilarimizga to'rtta diska, to'rtta balonni atiga 750 ming so'm beraveramiz. Ulgurib qolinglar. Diska GM original. Pastda nomer qoldirib qo'yamiz. Xodimlarimiz aloqa chiqaringlar, arzon narxlarda. O'zlaringkini ham qimmatroq olib qolib, buni barter xizmati ham bor, xohlasalar ham доставка ham qilaveramiz. Manzilimiz Marg'ilon, Go'rgazdi ro'parasida. Obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yinglar.